O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi 1992-yil 10-dekabrda qabul qilingan. Madhiya Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Bugun biza maktabimizda madhiya yodladik. Aytib beraymi? Yo'q qizim. Hozir charchaganman. Keyin xo'p. Onam qizim. O'rta finalga yaqin kelyapmiz. Final bellashuvi Diyora Yaxshi, yaxshi. Shunday davom et. Yaxshi. Biz buni uddalaymiz. Aha. Hali bitta vazari Diyora o'zbek sporti. Sportchiga aylandi. Biz buni uddaladik. Yasha. Endi g'olib sportchi sharafiga O'zbekiston madhiyasi. Ovoz yo'qolib qoldi. Eng qiziq joyda-ya. Ser quyosh urilgan elga baxt najot, sen o'zing